ye shokar aka nima bo'ldi o'zi bilmasdim ta'sir qildimi yuring men uyingizga olib borib qo'yay mashinaga o'tiring bozorga olib chiqsang patalok 4.5 sotasan man senga 5 beraman okey men sizga yosh bola emasman 2 oy oldin aka 8000 so'raganini bermaganman adamni operatsiyalar bo'lgani uchun so'rayapman. Yosh bola qayerda? Olib chiq, 2 qatpalab, 3 qatpalab turasan o'sha yerda. Naqd sanaydigani yo'q. Ada, men sizga aytaman, uyda yoting deb. Bola, nima qilaman uyda? Mashinamni sotdim. Dushanba kuni operatsiya qildiramiz sizni. Bir oyog'im go'rda. Bir oyog'im yerda bo'lsa, nimaga sotasan mashinangni, bola? Siz bo'lmasangiz, mashinani nima qilaman? Soligingiz kerak menga. Kimdir darvozaga qarab ona. Kim? Amaki, mancha mazara qochib qopti. Ana kuni o'zim olib tashlab ketdim. Yana bir ikkita gaplar eshitdim uyingdan. Men pul olib chiqdim. Pulga muhtoj emasman. Chiqqani uchun rahmat. Kecha Jasir akangga mashinamni sotib yordim. Adamni operatsiyalarga ham deb ko'rdim. Hamma narsa dedim. Lekin mashinamni yerga urib, yana kamiga qarzimni ham olib qoldilar. Bunaqa sirt qo'shinini ko'rmaganman, aka, lekin. Qara Jasir, kecha Ahrora mashinasini olgan ekansan. Mana 5000 so'm. Mashinasini o'ziga qaytarib ber. He, ol buningni o'rta. Men o'zi klient topib, pashti o'zi sotib oldim. O'zi biluvdim, sen mana shunaqa xitrilik qilishingni mendan oldin. O, maras. Men senga o'xshab, birovni boshiga qiyinchilik tushganda foydalanmayman. Keyin ikkinchidan qadim kelib bekordan bekorga etishmagan. U yog'andan ko'ra qo'shni olgin deyishgan. Mana shu mahalladan ko'chib ketishingga nechta pul beray? Sandagi siqirt qo'shnilar ko'paymasin deyman.